Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Abrorbek o'z YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa, Namangan viloyati Mingbuloq tumani Terak qishlog'idamiz. Kimga mana bunday bo'g'ozlar kerak bo'lsa, akalar, bo'g'oz hunarchilarimiz xudo xolasa sotuvda. Tez va sifatli narxlarni bir qator sizlar uchun tushunarli qilib yoritib beraveramiz. Akalar, video oldidan bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Sizlar uchun xudo xolasa arzonlardan izlanishda davom etamiz. Xo'p, bunimiz 7 oylik bo'g'oz, birinchi tug'ishiga hunajinimiz akalar. Qaranglar chiroyligini, haqiqiy o'sha sifatda tengi yo'qlardan akalar. Ko'raverasizlar. Ishqibozlar bo'lsa, telefon raqamlari pastda bo'ladi. Telefon qilib bemalol sotib olishingiz mumkin. Xo'p, yuvvoshligichi Abrorbek deganlarga mana sizlarga akalar, yuvvosh. Plyusiga u qo'shimchasi ham bor. Xo'p. Asosiysiga sizlar uchun narx qiziq. Xo'p, bunimiz narxi akalar 16 million 500 ming so'm bo'lsa, mana ketdi. Vodiy bo'ylab dostavkalargacha qilib beriladi. Bemalol aloqaga chiqib sotib olishingiz mumkin akalar. Telefon raqamlari pastda bo'ladi, telefon qilaverasizlar. Xo'p, garantiyalarga keladigan bo'lsak, bir hafta yer ishtisiga garantiyasi bor. Havodan yuqadigan yuqumli kasalliklarga garantiyalari berilmaydi. Bo'ylar 1.20, birinchi tug'ishiga 7 oylik bo'g'oz hunajimiz. Narxi 16 million 500 ming so'm. Xo'p, endi mana bunday qoralardan qidirganlar uchun Bir xilidan. ikkovi ham bir xil qaranglar. Haqiqiy, bir-biriga par. Bo'ylar 1.20 dan sog'lomligini qaranglar, turishini qaranglar. Sog'lom. Mashalloh. Haqiqiy, haqiqiy o'sha живой turibdi molimiz, buni qarang. Ha, sog'lomlar akalar. 7 oylikdan ikkovi ham. Xudo xolasa, Alloh nasib qilgan bo'lsa, ikkovi bir kunda tug'adi xudo xolasa akalar. Balki bu yetukdir, bunisi kechkidir. Kim biladi akalar, ikkovi ham lekin 7 oylikdan naq tug'adi. Mana akalar vositalari. Xo'p, bo'ylari 1.20 dan birinchi tug'ish hunarchilarimiz. Narxi ikkovi ham akalar 16 million 500 ming so'm. Agar оптом olaman deysiz, mana uchtasi bir joyga bo'lsa, yana chiroyli kamlari bo'ladi. O'sha 16 million 500 ming so'mdan xudo xolasa yana kam bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Sizlar uchun ozmi ko'pmi qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berdik. Bitta-bitta like arsa bosib qo'yasizlar akalar. Aloqaga chiqib sotib olaverasizlar. Mana sizlar uchun ko'rinishlari oldi tomondan. Sog'lomligichi deysizlar, mana sizlarga akalar. Sog'lomligi hammasiniki yaxshi akalar. Shu yerda videolarga yakun yasaymiz. Kelaverasizlar, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.